Er xotinni urishi hech qachon to'xtamaydi. Onasini ko'rib qizini ol, otasini ko'rib adasini. Oltin olma daraxtda bo'ladi. А что, так можно было, что ли? Bugungi ishni ertaga qo'yma. Do'st boshga qaraydi, dushman o'zimizga qaraydi. Buzoqning yugurgani onasini yonigacha. Boshingga qilich kelsa ham bo'rningga kesadi. Eshakning mehnati halol, go'shti ko'zini yemaydi. Onani ko'ngli bolada, bolani ko'ngli telefonda. Ish ishtaha ochar, bolalar mashg'ulotdan qochib ketar. Ля ты крыса, а? Bilagi zo'r birni yiqar, bilimi zo'r hammani. Do'st achitib gapirar, dushman qochadi.